Dons Pro Ultimate da super konser varianti. Yon tarafdan ko'rinishlari mana. 414 mingmi? Yo'q, 41428 km masofani bosib o'tgan ekan. Hali ko'p yurmagan avtomashina. Shunga qilingan. Mana yon tarafdan ko'rinishlari. Orqasini ochib yuboramiz, hozir ochib yuboramiz. Kraskasi qanday aka? Kraska yo'qmi? Kraskasi toza. Narx qancha bo'lyapti? Hop. Yon tarafdan ko'rinishi. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Dons 1.6 motorda super konser varianti. Shoklarni ko'rsatamiz mana. Choq qismlari. Bu tarafını görsatıp etsek bu tarafa bana görüp görsatıp metan ustanovka qilingan avtomashina ekan. Yon tarafda mana to'liq ko'rinishi. Balonlari nechilik balon bular? 15lik balon diskalar qo'yilgan. Salonni ko'ramiz. Salon eshikda shkaflari mana. Hop, poligon bor, chiqol ham bor, audio o'zini audio sistemasi qo'yilgan. Probek qancha bo'lgan aka? 3000 kirgan. 3000? 3 kuruk. 3 kuruk yurgan avtomashina. Salonda boshqa o'zgartirish kiritilmagan ekan aytarli. Orqasini ochib qo'ysak. Orqa pardalari taqilgan, orqa eshigi avshkalari mana. Poliklari bor, chiqol bor orqada ham mana yaxshi holatda turibdi hammasi. Shumka qilingan. Yo'q, shumkasi yo'q. Yon tarafdan ko'rinishlari mana. Orqada metan gaz balloni ustanovka qilingan zapas balonlar joyiga turibdi, dam kartlar bor. Mana choq qismlari ko'rinishi mana. Kraskasi qanday ekan? Egasi qanday? Kraskasi qanday ekan? Kraskasi toza avtomashina. Narx qancha bo'lyapti aka? 60 million deyapti aka. 51ga bermadi. 60 million narxi o'xshab, 51 million oxirgi savdosi bo'lgan berishmagan. Variantiga kelishsa bo'ladimi? Faqat naqdiga. Qayerdagi? Denov do'ziniki? Denov do'zini avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. 97lik. 97 kodi bilan. 808. 2900. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Hop, super konser varianti, Dons 1.6 motorda. Metan ustanovka qilingan. Choq qismlari mana ko'rib turibsizlar, toza turibdi. Bu yon taraflarini ko'ramiz. Bu yon qismlari mana. Bosh trassa. Yon tarafdan ko'rinishlari. Balon holatlarini ko'rib o'tsak, balon holatlari o'rtachasida turibdi. Salonni ko'ramiz. Salon eshigi avshkalari. Mana prosto variant ekan. Poliklar bor, chiqol qilinmagan avtomashina, Nexia'ning o'zini audio sistemasi. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Probek qancha bo'lgan? Kulichi o'zidan ekan, ko'rib o'tsak, o'zidan. Hozir ko'rib o'tamiz. Probek. 414 mingmi? Yo'q, 41428 km masofani bosib o'tgan ekan. Hali ko'p yurmagan avtomashina. Mana orqa eshik avshkalari. Orqada ham poliklari bor, chiqol qilinmagan. Shunga qilinmagan. Yon tarafdan ko'rinishlari. Orqasini ochmaymiz, orqasini ochib olsak. Orqada metan ustanovka qilingan mana. Choklarni ko'rsak. Mana choq qismlari, zapas balonlari joyiga turibdi. Kraskasi qanday aka? Kraskasi toza, to bampergacha radno. Aha, bampergacha hammasi radno turibdi, toza ekan avtomashina. Narxi qancha bo'lyapti? 70 deyapti. 70 million narxi o'sha. Variantiga ham bormi? Yo'q. Variantiga kelishsa bo'lmaydi. Nomerlaringizni bering. 99lik. 99 kodi bilan. 570. 77 17. 77 17.
Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yil yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Son Strambler super konditsioner varianti. Super mi? Super. Choklarni bir ko'rsatamiz. Mana choklari. Avtomashinada mana yon taraf choklari. Deflik. Hop. Yon tarafdan bir ko'rsatdik. Yon tarafdan ko'rinishlari, balonlari. Balonlar yangi balonlar turibdi avtomashinada. Salonni bir ko'rib o'tamiz. Salon eshik avshukalari mana. Cholpol qilinmagan ekan avtomashinada. Hali yangi turibdi. 199 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Salonda qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilmagan. Orqasini ochib qo'ysak. Eşik avşukalar, orta eşik. Orkada ham mana ko'rib turibsizlar, cholpoligi yo'q, hali yangi ekan. Shumka qilinmagan. Yon tarafdan to'liq ko'rinishi mana. Bu metanmi? Hozir ko'rib o'taman mana, metan gaz ballonlari ustunovka qilingan. Choklarni ham bir ko'raylik-da. Çok kısımları. Zapas balonlarım joyga turibdi. Zapas balonlarım olib tushmagan adashmasam yangi holatda turibdi. Kraskasi qanday aka? Kraska yo'qmi? Kraskasi toza. Narx qancha bo'lyapti? 68 million narx qo'shadi. Variantiga ham kelishsa bilan. Yo'q. Chitirgan narx. Aha, faqat narxga. Oxirgi savdosi qancha bo'lib qolgan aka? 62 bo'ldi. 62 bo'ldi, bermas. 62 dan tepasidan gaplashsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering. 98 kodu bu lan? 311-52-02. Bu Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2005 yılda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Son Strambler super konditsioner varianti ekan. Akkumulyatorlar yangi turibdi. Choklarni ko'ramiz mana. Bu tarafini ham ko'rib o'tsak. Bu taraf qismlari mana. Metan ustanovka qilingan avtomashinaga. Yon tarafdan ko'rinishlari, balon holatlari, hop, ayni yangi holatda turibdi. Salonni ko'ramiz. Salon eshik avshukalari mana. Eshikni ochganimizda pastki svetlar bor, yonib turadigan. Mana ko'k svetlar o'rnatilgan. Polik bor, chol qilinmagan avtomashinaga. Probeg 120 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda aytarli boshqa hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan. Salafonni turibdi, sizlar. Uzr. Hop, orqa eshik avshukalari. Orqada ham poliklar qilingan. Hech xollari yo'q. Uni salafonni kiygizib qo'yishdi. Shunga qilingan. Mana yon tarafdan ko'rinishlari. Orqasini ochib o'ramiz, hozir ochib o'ramiz. Qasni ochdik, mana metan gaz ballonlari ustunovka qilingan choklarni ko'ramiz. Choklari toza turibdi mana. Hop, egasiga qani edi. Aka kraskasi qanday buni? Kraska aka petnovni orqa eshik pastiga bo'lib qo'yilgan. Aha, orqa eshik pastiga petnosi bor ekan qolgan joyi toza. Narx qancha bo'lyapti? 60 million narx qo'shadi. Variantiga ham bormi? Yo'q, variantiga. Variantiga kelsa bo'lmaydi. Oxirgi savdosi qancha bo'lgan? 53. 53 million savdosi bo'lgan oxirgi savdosi berishmagan. Tepasi bilan kelsa bo'ladi, 53 tepasi bilan. 53 tepasi bilan kelsa qayerdagi? Denovdagi. Denovda o'zini avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. 33lik. 710. 28-28 raqamlar. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Hozir motor holatlari bilan tanishib o'tamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan son Strambler motorda. Metan ustunovka qilingan avtomashinaga choq qismlarini ko'rsamiz hozir. Yon taraflari mana. Bu tomonlarni ko'rsatib o'tamiz. Yon tarafdan ko'rinishi. Balonlari o'rtachasi. O'rtacha emas, yangimi?
Normal turibdi balonlari. Kraskasi qanday buni aka? Kraska petka. Petnolari bor. Strashniy. Kraska bo'lgan joyi yo'q, petnolari bor. Hop, polik bor, chixonlari ham bor. Bar o'rnatilgan avtomashinaga. Hop, bundan tashqari probegi 325 000 km masofani bosib o'tgan rullar gidravlika. Orqasini ochib qo'yamiz. Mana orqa eshikda avtoshifkalari, orqaga pardalar taqilgan, orqada ham polik chixol hammasi bor avtomashinada. Shunkasi yo'q. Yon tomondan ko'rinishi mana. Orqada mana metan gaz balonlar ustanovka qilingan, zapas balonlar joyiga chok qismlari mana ko'rib turibsizlar. Narx qancha bo'lyapti bunaga? 60 million narx qo'yishyapti. Varianti bormi yo'qmi? Yo'q. Variantga kelsam, qayerdiki? Sho'rchi tumani avtomashinasi nomerlaringizni berib qo'ying. 99 kodi bular. 60 87 10. Necha? 961. 961 87 14.